Barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini men Otkir. Guys, obunachilar, bugungi videorolikimiz Buxoro avtomobil bozoridan Damas va Lab bilan narxlar bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 22 may 2022 yil bizni musofir yurtdan yurib kelayotgan yurtdoshlarimiz oltin boshlarimiz omon bo'lsin, ota-ona oila bag'riga sog'-salomat kelishiga hammalaringizga nasib bo'ladi. Videoni qo'llab-quvvatlashni bittadan like tugmasi hamda podpisatsiya tugmasini bosish unutmanglar. Qani, videoga marhamat. Arzonlashtirib sizlarga oq rangdagi Damas 2 avtomashinasidan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 22 may 2022 yil. Birinchi avtomashinamiz oq rangdagi Damas 2 avtomashinamiz. Diskasi o'ziniki balon holatlari o'rtacha holatda. Bo'sh eshiklarimiz ruchnoy chuqur kiygizilmagan, ninolim tashlangan. Mana ninolimni tashlab qo'yilgan. Poliklari bor. Bo'sh. Aka? Yurgan 8000 tami? 86 000 ta. Mana shu avtomashinamiz. Ichki salonlarimiz orqadan chuqur kiygizilmagan, ninolim tashlangan, patologlar obshvat qilib qo'yilgan. Metani bormi? Metanlari bor. Damas avtomashinamiz. Kimga ma'qul bo'lsa agar hozir egalaridan ma'lumotini olamiz. Mana shu tayyor holatdagi Damas 2 avtomashinamizni. Aka yili. Hozir men so'rabsin. 20 yili 2020 yurgan 86 000 ta kraskasi. Toza. Kraskasi toza, umuman ishlamasi yo'q. Ishlamasi ham yo'q. Aha. Pulni necha pul so'raysiz? 7400 kelishamiz. 7400 so'ralyapti. Savdosi bor, kelishib beramiz. Tushib beramizmi aka? Bek Buxoro kanalidan ko'rdik. Deganlarga mijoz bo'lib kelganlarga tushib beramiz. Telefon nomeringiz ayting. 93. 93lik 626. 626. 047. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Barteran bo'ladi. Avtokredit ham qilib berib bilamiz. Bo'ladi. Mana aziz obunachilar, sizlarga shunday qulayliklar. Sizlarga tayyor holatdagi labodan ko'rsatib o'tamiz. Furgon qilingan tayyordan ko'rsating deganlar uchun 4-13 diska balon. Bu ham pul turadi. 3,5 million, 4 million atrofida. Komplektli. Xo'sh, avtomashinamiz eshiklari ruchnoy chuqur kiygizilgan, ninolim tashalgan, yurgani 93 000 km. Xo'sh, ana buni samodelni korona yasab qo'yilgan. Balon holatlari ham zo'r ekan. Diska o'nish metani bo'ldi. Bu tap diska kapita. Yük xonasi. Agar olib apshipka qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa, apshipka qilasizlar. Yo'q, apshipka qilmay, shuni minaman deganlar bo'lsa, bemalol shuni ham minishlaringiz mumkin. Moshincha holati. A? Pultlari ham bor ekan. Moshincha zo'r holatda. Yili nechi dedingiz? Yili 18 yurgan 93 000 ta ekan. Moshu o'zingiz nomingizgami? Pul ha? Taxla beriladi. Yil 18 yurgan 93 000 ta pulni necha pul so'rayapsiz? 7,5 pasta beramiz. 7,5 pastga tushib beramiz. Bu darvozadami, kaltasidami? Ha? Kaltadan, ha? Ha, 7,5 tushib beramiz. Telefon nomeringiz ayting. 99lik 095 61 81. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Tayyor holatdagi labo. Sizlarga oq rangdagi Damas 2 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. 2019 yilda ishlab chiqarilgan 4-13 diska balonlar qo'yilgan avtomashinaga. Eshiklarimiz ruchnoy, buyoqlab obshipka bo'lgan, chuqur kiygizilgan, normalli chuqur yaxshilardan, ninolim tashalgan, yurgan yo'li 46 000 km avtomashinamizda. Ichki salonlari mana chuqur bor, ninolim. Metani bormi aka? Bor, bor. Metan 65 talik. 65 talik metan gaz balon bilan jihozlangan avtomashina. Zang ko'targan joylari yo'q. Kirel ostlariga. Mana ichki salonlarini ham bir ko'rsatib o'tamiz. Patologlar ham obshvat bo'lgan ekan, ha, aka? Xo'sh, yili 2019. 19 yurgani 46 000 ta, kraskasi? Yo'q. Yo'q, ha. Pulni necha pul so'rayapsiz? 7,5. 7,5 kelishamiz. Kelishamiz. Savdosi bor. Bor. Tushib beramizmi? Ha. Arzon qilib beramiz, ha. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 150lik 70-43. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar avtomashina egalaridan. Mana shu Damas. Mana aziz obunachilar, sizlarga 2022 shot spravka labodan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan shot spravka labo.
Damkratları. Damkratları avtomaşina bana. Yürügen göle 2900 kilometr. 2900 mi? Radyo padiler işleri, çık salonları. Balonla yenge. Metani yok. Arkada da patlayacağız. Şöyle sürekli sen tuttu. Aga. Aga şot spravka? Ha, şot spravka. 291 km. Ha, yurganishki. Hı hı. 22. Pulu neç pul deyapsiz? 8.5 deyapmiz. 8.5 kami bor? Bor. Ha, telefon nomeringiz ayting. 90lik. 717. 84. 81. 81. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar mana. Azonlarsiz sizlarga Oqrayndagi Damas 2 avtomashinasidan kirishga davom etamiz. Shot spravka 22 nomer olingan. Ish. Diskasi o'ziniki, balonlar ham o'ziniki. Shuma izolyatsiya. Bo'lmagan eshiklarimiz rushnoy, mana shubkalar o'ziniki. Chiqol kiygizilmagan, ninolim tashalmagan. Yurgani 6800 mi? 680 km. 680 km. Benzin yoqilg'isi. Açke moşu olup binemem degerle bir saygı deymal ol. Damas çavul 180 kilometr. Yürü gel. Şimdi 22 yürü gel 680 kilometr. Şunu da işe gel o çıkıra. Ana bu. Bu yürü gel nagi. Neç bırakam bu? 8300 lira. 22 yürü gel 680 kilometr. Narx 8300 kelishamiz. Savdosi bu tushib beramiz. Telefon nomeringiz ayting. 93lik. 966. 767-55. 77-55 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar Oqrayndagi Damas 2 avtomashinamiz. Mana aziz o'g'lanchilar sizlarga Oqrayndagi Damas 2 avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz Buxoro avtomobil bozorida. 4.3 diska balonlar yangi. Eshiklar ushnoy yopishga bo'lgan, chiqol kiygizilmagan, ninolim tashalgan. Yurgan yo'li aka 36000 yoki 3600 bu. Ha, uni 3000 tek. Mana Damas'ni probegi umma tushmayman aka. Ya, bo'lchig'ida uni yana ketiga sifrlari bor. Boshqa mashinalar bilan farq qiladi shu. 3000. Metani bor. Bu mashinamiz. Kraska qanday bunga aka? Kraska sponsor stradno. Yili 2020 mi? Ha, 20. 20 yil. Pulu neç pul soruyorsun? 7800. 7800 kelishamiz. Nar yurgan 13000 ta. Savdosi bor, kelishtirib beramiz. 7800 tushib beramizmi? Telefon nomeringiz ayting. 91 bilan. 91lik. 647. 647. 91 99. 91 99 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz. Damas 2 avtomashinamiz. Sizlarga oq rangdagi Damas 2 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. O'zining 12 diska balonlarida shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar uchun chiqol kiygizilgan, ninolim tashalgan, yurgani 98000 km yurgan. Metani yo'q. Metan yo'q. Yili 2015. Yurgani 98000 km. Mana ichki salonlari. Aka, yili 15, yurgan 98000 ta ekan. Kraska qana? Kraska yo'q. Ha. Salonda bor. Salonda kraskasi bor, ha? Ha, puli necha pul so'rayapsizlar? 5800. 5800 kelishamiz. Kelishamiz. Shu beramiz, ha? Bor. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 414. 414. 94. 94. 68 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana aziz o'g'lanchilar sizlarga. Xo'sh, izolenta rangdagi Damas 2 dan ko'rsatishga davom etamiz. Kuk, diskasi 12. Yangi Damas 2 ni pastga balonni qo'yizlarmi? Eshiklar uchun chiqol kiygizilgan, ninolim tashalgan. Yurgani 96. 960 ming mushni.
96000. 96000. Bir tane var mı buna? Bir tane boru. Kök rengdeki Damas 2. Kraska sponsor bo'lgan ha? Ha, ishlab sepilganda. Ishlab sepilgan, hamma sepilgan o'xshayapti. Yili 2000, 2000 edi. 2000-chi yil. Yurgan 96000 ta qotgan ha? Yo, bir kuruk 90, 2 kuruk beradi. Ha, bir kuruk 90, 2 kuruk ha. Pulini ishlab deyapsizlar. 3900 deyamiz. 3900 kam bo. Ha. Kelishtirmish qilamiz. Ha. Tushib beramizmi? Tushib beramiz ha. Telefon nomeringiz ayting. 91 bilan 91 lik 926 1606 91 lik 926 26 66 06 66 06 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Damas 1 ni ish qibozlari bo'lsa agar o'sha puli yengilroq variantidan. Mana izoblanish sizlarga oqlanglarga Damas 2014 2 avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Tushun aka odamlar sizdanasi yirtiq deb o'ylaydi. Yo, mana bemalol. Skalay qotdi. O'chiring, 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 muskan, o'chiring. Bizlarga qotdi, yumshoqimizga kerak yo'q. Qonli o'chiring, ovoz chiqmasin. Chiqadimi? Ha, ha, chiqdi, chiqdi. Eshiklar ushna mana. Chiqol kiygizilmagan, endi olim tashlangan, yurgani 47000 ta aka. 47000 ta yurgani bir dollarmi? 47000 ta yurgani. Bugun yurgani qaytarib marif qilinmagan. Topaman buni, men ham gaz qo'yib, yaxshi. Agasimiz. Sağ olun. Sağ olun. Aga gapiring. 19920 47000 yurgan pullardan ichkizga o'zgina makinchasi bu. Aha. Yo'q, foro yo'q, 4 ta balon metan qo'yilgan. Uni 7000 deyman, kelishib beraman. Kami bor. Ana kami bor. Tushib berasiz. Telefon nomeringiz ayting. 93lik. 93lik. 687. 687. 66 46. 66 46. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Nexia, Damas.